Assalomu alaykum hammaga, hurmatli do'stlar, obunachilar, xormanglar ko'p vaqtlardan beri video qo'ymay yurgandik. Mana bugun Qorao'zak chegarasiga keldik va ko'pchilikni savol qiynayotgan kirdi chiqdi masalasi bo'yicha qisqagina video qilib o'taman. Mabodo kommentariyalarda ko'plab savollar yoziladigan bo'lsa, videolarni olishda davom etaman mana shu kanalda. Shu joydan beri normal bir video qo'yishga vaqtim bo'lmadi, ishlab ko'pligidan shu kirdi chiqdi qatnayvergandan. Shuning uchun yozasizlar. Keyin shu o'rinda bir narsani aytaman, ushbu videoda ko'pchilik aytyapti, O'zbekistonga kelgandan keyin robota yozadimi, частный yozadimi, 3 oydan keyin kirdi chiqdi qilsa chegaradan qo'ymayapti degan gaplar mish-mishlar tarqalyapti. Shu o'rinda bu narsa bo'lmagan gap. Mana chegaradan kirib chiqyapti odamlar. Murojaat qilaverasizlar kimga, Volgograddan kirdi chiqdi kerak bo'lsa, tamojniga olib borib kelaveramiz do'stlar. Hammani ishlariga omad. Agar mana shu videoda qo'shimcha savollar, kommentariyalar ko'proq bo'lib, rasmotlar ko'payaversa, podrobnosti boshqa temalarda ham yana video olishni davom etamiz. Xuddi oldingidek, keyin ishlar ko'paygan sari vaqt topolmagandik. Bu yog'i xudo xolasa harakat qilamiz, savollarga javob berib o'z vaqtida. E'tiborlaringizda chetda qoldirmaslikka do'stlar. Sog' salomat bo'linglar, hammani ishlariga omad, sog' salomat musofirligiga, halol barakali pullarni topib O'zbekistonga, yurti vataniga qaytish nasib qilsin do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, kommentariyalarda qo'shimcha savollaringizni albatta yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda javob berib o'taman.